Bugungi birinchi mehmonimiz innovatsion ishlanmalarni tijoratlashtirish va texnologiyalarni transfer qilish boshqarma boshlig'i Boboxonov Jamoliddin. Startup ekotizimini shakllantirish va rivojlantirish boshqarma boshlig'i Ilhomov Azizbek. Kutib olamiz. Assalomu alaykum. Ertalabdan yo'qtamasdan ko'rsatuvimizga ishtirok etishga rozilik berganingiz uchun juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Issiq choylardan, ha, Nigoraxon. Albatta. Jamshid, olimlarni ko'rganmisiz hayotda? Ko'rganman. Qayerda? Issiq non dasturini studiyasida mana ko'rib turibmiz. Innovik haftaligi bo'lib o'tdi poytaxtimizda. Sizga katta rahmat. Shu hafta haqida gaplashdik bugun. Mana Innovik doirasida bizada 17-21 oktyabr kunlari Innovik bo'lib o'tdi o'z yurtimizda va Innovik asosiy bir bo'lib o'tgan tadbirlardan biri bu tijoratlashtirish forumi. Tijoratlashtirish forumida bu asosiy 3 blokka bo'lingan bo'lib turib, birinchi blokida bu O'zbekistonda 2022 yilda yaratilgan yangi ishlanmalar, ya'ni bu eksportbop, import o'rnini bosuvchi va hozir shu paytgacha O'zbekistonda bo'lmagan, ya'ni o'zimizning milliy olimlarimiz tomonidan yaratilgan ishlanmalar, 3 o'rtadagi bu ikkinchi blokimizda bu hududlarimizdagi yangi innovatsiyalar, ya'ni именно hududlarda, misol uchun mana bilasizlar, Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan shu va bizani davlatimiz rahbari tomonlaridan innovatsion hududlarga aylantirish konsepsiyasi bor. Har bitta viloyatda 2 innovatsion hududimiz bor. Hozirgi kunda 28 innovatsion hudud mavjud. Misol uchun Toshkent shahrimizda bu Olmazor tumani va Mirzo Ulug'bek tumanida, misol uchun mana Navoiyda bu Karmana tumani, Buxoroda Romitan tumani, mana har bir viloyatda tumanlarda yaratilgan va shu tumanlarda yaratilgan yangi innovatsiyalarni ko'rsatganmiz o'rtadagi blokda va umuman innovatsiyalarda juda asosiy katta rolni o'ynaydigan bir muhim rolni o'ynaydigan narsa bu texnologiyalar transferi. Texnologiyalar transferi deb birinchidan misol uchun mana hozir bizga pandemiya juda katta bir narsani ko'rsatdiki, 2020 yilda bir narsani yarataman deyunizchi yillar o'tadi. Bu vaksina bo'lsin, bu birinchidan, ikkinchidan IVL apparatlarimi yoki boshqa bir yangi narsalar shu praktikada shunaqa mavjudki, texnologiyalar transferi, ya'ni boshqa mamlakatda yaratilgan texnologiyani O'zbekistonga olib kelib, buni ishlab chiqarishni yoki xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yib, hali mana batafsil yana gaplashamiz, bu qanaqa texnologiyalar bo'lgan, shu bo'yicha shu tijoratlashtirish forumi namoyish etilgan 3 blokda. Bu va umumiy hozirgi misol uchun mana aytib o'tganimdek birinchisi bu tijoratlashtirish forumida birinchi blokda yangi ishlanmalar, tijoratlashishga tayyor ishlanmalar, o'rtadagi hududlar va texnologik tarzda jami 30 milliardlik shartnomalar sotuv shartnomalari amalga oshirildi. Bu tijoratlashtirish milliy bizani o'zimizni ilmiy amaliy institutlarimiz tomonlaridan va tarmoq tomonidan o'zi asosiy innovatsion rivojlanish vazirligining asosiy funksiyalaridan biri bu ishlab chiqarish, tarmoq va ilm fanni integratsiyasi. Bu tijoratlashtirish forumini ham innovik ham asosiy maqsadi shu integratsiyani bog'lab berish. Shundan bir savol kelib chiqadi. Hozirgi paytda respublikamizda ilmiy ishlarni tijoratlashtirish holati qanday? Olimlar qanaqa daromad olishadi shu haqida? Mana shu bo'yicha mana hozirgi kunda misol uchun tijoratlashtirish bu yilda o'zida 2022 yilda maqsad qilib qo'yganmiz va umuman tijoratlashtirgan ishlanmalar kamida bir 200 milliardni tashkil etadi. Juda ham yaxshi. Bu birinchidan, ikkinchidan bizani hozir mana o'zingizlar bilasizlar juda katta mana hozir arenada sportda O'zbekistonni tanitiladi, bu olimpiadalarda jahon chempioni bo'lganimizda bizani bayrog'imiz balandga ko'tariladi, madhiyamiz yetadi. Hozir shunaqa bir sharoitlar yaratildiki, bizani hukumatimiz tomonidan, davlatimiz tomonidan, davlat odamlarga, oddiy insonlarga bu hozir mana men murojaat qilmoqchiman, oddiy bir ixtirochilarga shu grantlar berish, boshqa, ya'ni o'zini bo'lgan g'oyasini amalga oshirib joriy etish. Ertaga shu bizada ham mana yaqin orada ertaga misol uchun o'zimizda ham rivojlanish bo'lib, ertaga Made in Uzbekistan, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan bo'lib, bizani butun dunyo bizani mahsulot innovatsiyalarimiz bilan tanitiladigan ham payt kelgan.
va bu ham bo'ladi. Misol uchun mana tijoratlashtirishda ham tijoratlashtirishning bir turlaridan biri, yo'nalishlardan biri bu startap korxonalar orqali ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish va hozir O'zbekistonda umuman dunyo praktikasida startap yedinarog degan atama bor. Startap yedinarog degan atama bor. Startap yedinarog bu kapitalizatsiyasi 5 yil ichida 1 milliard dollardan ortiq bo'lgan. Shunaqa vaqt keldiki, O'zbekistonda ham hozirgi kunda shu startaplarni mana bizlarni hamkasbimiz bo'yicha Azizbek batafsil gapirib beradilar o'zlari, lekin shu tijoratlashtirish, shu startaplarda ham shu biz agar ertaga yedinaroglarni yetishtirsak, bizlarni o'zimizni milliy mahsulot ertaga eksportga chiqib, shu ko'rgan odam ham shuni ko'tarib turib, O'zbekistonda ishlab chiqargan o'zi katta faxr bo'ladi bizlarga. Agar joriy bo'lib innovatsiya pulga aylansa, shu ishlanma pulga, o'shanda innovatsiya bo'ladi. Oddiy qilib aytganda pul muomalasiga o'tkazish bu innovatsiya. Innovatsiya. Shunday. Ertaga sizga ijtimoiy, iqtisodiy samara bersa, mana qo'lingizdagi hozir mana 10 yillarni faraz qila olmaymizmi shu sensorli telefonlarni. Hozir email ham kompyuterga ham o'tirmaysiz, shunda javob yozasiz, boshqa qilasiz. Sizga shu iqtisodiy ham, ijtimoiy ham samara beryapti. Yoki mana hozir kelayotganimizda masalan shu bilmas ekanmiz lokatsiyani tashab berdilar. Hozirgi kunda tushuntirmasdan birro yetib keldik. Ertaga vaqtimiz ham, boshqamiz ham hammasi shu tegida barbir innovatsiyalar. Tijoratlashtirish forumini 3ta eng yaxshi ilmiy ishlanmasi nimalar sizningcha? Mana kuzgi tijoratlashtirish forumida mana o'sha aytganimdek birinchi blokda bu yangi O'zbekistonda bu yil yaratilgan yangi ishlanmalar. Misol uchun mana meditsina tomonidan oladigan bo'lsak, hozirgi kunda mana insonda nuqsonlar bo'ladi yoki avariya tomonidan yoki boshqa shu suyaklari sinib, chunki misol uchun simetriyasidan pastga tushadi. Nafaqat O'zbekistonda, O'rta Osiyoda yo'q bu narsa. Buni algoritmini bizani akademiklar yaratib, bizani olimlar yaratgan buni. Hozir o'shani 3D printerda pechat qilib, boshqa qo'yib, hozir shu suyak nuqsonlarini qo'yib, shuni algoritmi yaratildi va shuni ishlab chiqarish ham, ya'ni bu individualni har birta odamga qaratilgan, chunki bu qo'lida nuqson bo'lishi mumkin, yuzida nuqson bo'lishi mumkin, boshqa yoki avariya tomonlarda. Shuni hozirgacha biz shuni import qilardik. Misol uchun, hozirgi mana bu yildan, mana dekabr oyidan bu hammasi yo'lga ishga tushadi. Hammasi, ya'ni jarrohlik ham yangi bir katta pog'onaga ko'tariladi. Bundan tashqari mana hammamiz bilamiz, stomatologlarga hammamiz borib yuramiz. Mana tish almashtirish, boshqa implantlar O'zbekistonda shu paytgacha shuni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmagan edi. Bu yildan nano implantlarni ishlab chiqarish O'zbekistonda ishga yo'lga qo'yilyapti. Ya'ni u nano zarrachalar orqali sepilgan va import o'rnini bosuvchi. Hozir mana vinir deydi, boshqa deydi, hammasi shuni ishlab chiqarishdan o'zimizda yoki misol uchun qishloq xo'jaligida bo'ladigan bo'lsa, teriya degan yangi bir anaqamiz bor. Ishlanmamiz shu hosildorligini boshqasini oshiradigan misol uchun va yana bir meditsinadan aytaman, eksportbop mahsulotimiz bor, bu gastrofag degan yangi ishlanmamiz. Infeksion kasalliklarga qarshi mana hozirda misol uchun mana Innovik doirasida ham eksport shartnomasiga amalga oshirgan va eksportga yo'naltirilgan. Keling, Nigoraxon startap haqida gaplashib, suhbatga Azbek tortsak. Startap o'zi nima? Shu haqida bizga batafsilroq ma'lumot bersangiz va vazirlik tomonidan u qanday qo'llab-quvvatlanadi? O'zi startap deganda qandaydir bir loyihani bu startap emas deb hech kim haqqi yo'q. Bu mani shaxsiy fikrim nimaga? Aynan chunki u ko'zi bilan ko'ra olayotgan, u shu narsani tushunayotgan narsani biz atrofdagilar tushunmayotgan bo'lishi mumkin. U shunday zo'r narsani o'ylab topgan bo'lishi mumkinki, biz tushunmay turib, u tushunib, o'shani yetkazib beradigan bo'lsa, u haqiqiy startap bo'lishi mumkin. Lekin bunga qaramasdan turib, startap bir o'zining bir asosiy o'lchovlari bor. Bu nostandart biznes turi bo'lishi kerak. Birinchi o'rinda nostandart biznes turi bo'lishi kerak. Bu aynan bozori ko'lami katta bo'lishi kerak va qandaydir muammoga yechim bo'la olishi kerak. Misol qilib aytadigan bo'lsak, oddiy mana Yandex taksilarimiz yoki Uber taksilarimiz oldin qanaqa bo'lardi? Mahalladan ko'chani bosiga chiqib turib, taksiga borib yetib olish kerak edi. 10-15 minut yomg'ir bo'ladimi, qor bo'ladimi, ko'chani ichida bo'lamiz, qo'l ko'tarib turardik. Insofliroq to'xtab qolsa yaxshi pulga olib borardi, bo'lmasa aldab olsa bilmaysiz qayerga ketayotganingizni. Bir muammoga yechim bo'ldi, to'g'rimi? Shunda uyingizdan o'tirib chaqirasiz, bu yo'lovchiga ham va haydovchiga ham yechim bo'ldi. Yo'lni ham ko'rsatadi va aniq summani ham ko'rsatadi. Demak, bu nima bo'lyapti? Bu bizga birinchidan muammoga yechim beryapti. Bu nostandart biznes turi bo'lyapti va bozor katta, ko'lami katta bo'lyapti. Bozor katta, ko'lami katta deganda nimani tushunamiz?
Ya'ni biz taksini taksi yuradigan odamlar o'sha kuniga necha marta ishlatadigan bo'lsa, qayta-qayta ishlayveradi. Ya'ni bu yangi o'ylab topilgan xavajinlik bo'lib, 10 yilda bir marta sotib olinadigan narsa emas. Vazirlik tomonidan o'tkaziladigan startup loyihalar tanlovida kimlar ishtirok etishi mumkin? Mana ham nigoraxonam ishtirok etsak bo'ladi-ku, to'g'rimi? Vazirlik tomonidan e'lon beriladigan tanlovlarda har kim ishtirok etishi mumkin. Bizda qandaydir cheklov yo'q. Unda xoh yoshi 70 yosh bo'lsin, xoh 7 yosh bo'lsin, arizasini to'ldirib, topshirib ishtirok etish mumkin. Bizda o'sha 18 yoshli startupchilarimiz ham bor. Yosh jamoa hozirgi vaqtda zo'r faoliyat yuritib kelayotgan va xuddi shu holatda 60 dan oshgan katta yosh katta startupchilarimiz ham bor. Bu olimlarimiz o'zining o'sha ilmiy loyihalarini o'sha tijoratlashtirib, o'sha daromad topayotgan insonlar. Mana siz ishtirok etsiz bo'lar ekan. Qarang, 60 dan balalar ham ishtirok etishadi. Keyin qo'shimcha qilib o'taman, ko'pchilik aynan bizni startup tanlov kelib ishtirok etib pul beramiz-ku, uni qanchada qaytarib berish kerak degan savol tug'iladi. Yaxshi savol. Qancha qaytarib berish kerak edi? Shu savolni bermoqchi edim. Borishimdan oldin. Bu qo'llab-quvvatlash deganda nafaqat pul bilan, pulni ham berganda biz aynan beg'araz pul beriladi. Bu grant mablag'lari hisoblanadi. Ya'ni siz loyihangizni topsangiz, loyihangiz doirasida sizga masalan 1 milliard yoki 1.5 milliard kerak bo'ladigan bo'lsa, shu pul beriladi va u pul qaytarib olinmaydi. Asosiy maqsadimiz? Asosiy maqsadimiz aynan shu davlatimizda O'zbekistonda startup ekotizimini shakllantirib, shu ekotizimni yurg'izib berish. Bu o'sha ekotizimni rivojlantirish ikkita yo'nalish bo'ladi, sun'iy rivojlantirish bo'ladi va tabiiy rivojlantirish bo'ladi. Hozirgi vaqtda shu davlatimiz tomonidan shu qo'llab-quvvatlash maqsadida shu sun'iy rivojlantirish yo'llari olib borilyapti. Bu aynan o'sha beg'araz pullarni tarqatish. Bu 20 milliondan boshlab turib 1.5 milliardgacha bo'lgan summa. Undan tashqari har xil o'sha faqatgina pulni olib, endi bu ham pulni olib, qayerga boraman, nima qilaman degan savol ham bo'lishi mumkin. Uning uchun bizda alohida yoshlar texnoparklari bor, infratuzilmalarimiz bor. Bu haqida yana hamkasblarimiz ham aytib o'tadi. Aynan u yerda o'zining loyihasini o'sha qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, xayolidagi loyihasini qo'liga tushirib yasashga imkoniyat bor. Bu degani u yerda barcha uskunalarmi, mentorlarmi, trenerlarmi va hokazolar bo'ladi. Mana mashhur haqiqiy ekotizim hisoblanib, vazirlik tomonidan barcha yo'nalishlarda qo'llab-quvvatlash ishlari olib borilmoqda. Isroil davlatini oladigan bo'lsak, yiliga 10 mingta startup, 10 mingta startup paydo bo'ladi. 10 mingta startup hammasi moliyalashtiriladi, lekin ichidan 0.1-2% yutib chiqib yashab ketadi-da. Butun davlatlar, mana rivojlangan davlatlar, mana Zinaruklarni aytdik, boshqasini aytdik, hammasi davlat qo'llab-quvvatlashdan o'tgan. U yog'iga keyin mana hozir mana o'zlari ham aytib o'tadilar, tijoratlashtirda ham, startupda ham xususiy sektor, tarmoq korxonalari ham sekin-sekin pul tikishni boshlayapti. Aynan shu ekotizimni keyingi etap, ya'ni bu o'sha tabiiy rivojlanish davomimiz. Biz sun'iy rivojlantirib, rag'batlantirish berib, ya'ni ekotizim sharoitlarini, infratuzilmalarini, trenerlarni, mentoring deymizmi, uni har xil konsalting deymizmi, har tomonlama qo'llab-quvvatlagandan so'ng bu ya'ni o'sha xususiylarni, ya'ni angel investorlarni va tarmoq korxonalarini va hokazolarni bu yo'nalishga jalb qilish. Ya'ni aynan shu bo'yicha insonlarda hozirgi vaqtda tushuncha paydo qilish. Bu o'zi tushunchamiz, ya'ni bu angel investor, inkubator, akselerator. Bu biz uchun hali yangicha tushuncha. Shu o'rinda menda bir savol tug'ildi. Shu paytgacha o'zi nechta loyihalar moliyalashtirilgan? Aynan vazirlik tomonidan 2019 yildan beri 150 dan ortiq startup loyihalar moliyalashtirilgan bo'lib, bularning umumiy mablag'i 12 million dollardan ortiq. Ya'ni har biriga shu 1 milliard 800 million va 1.5 milliardgacha bo'lgan mablag'lar ajratilib, buni orqasidan 2500 ishchi o'rinlar yaratilib va davlatga 20 milliarddan oshiq davlat tushumi tushirilgan. Ya'ni bu korxonalarimiz yashab, o'zining hayotiy sikli davomida sog'lom qolgan. Mana boya hamkasbimiz aytdilar, 10 ta startupdan bitta startup tirik qoladi va yaxshi yurib ketadi. Lekin bizda aynan shu startuplarimizni qo'llab-quvvatlash va ularni hayotiy sikli davomida har doim ular mentoringni olib berish yordamida hozirgi vaqtga kelib shu 150 tadan 20 ta startup muvaffaqiyatga uchragan bo'lsa, hozirgi vaqtga kelib 130 ta startupimiz hozir muvaffaqiyatli yurib ketyapti. Bizani tomoshabinlarimizga menimcha qiziq bo'ladi. Shu startup yurib ketgan startuplarning ichida biz bilganimiz qaysi biri? Mana ko'pchilik biladigan narsa bu respublikamizda aynan shu COVID pandemiya davrida testlar juda muammo bo'ldi. Juda tezlik bilan o'sha innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan o'sha testlar ishlab chiqildi. Ya'ni COVID uchun testlar ishlab chiqarildi va o'sha narsalar menimcha juda o'rinli bo'ldi. Undan tashqari mana masalan turizm sohasida oladigan bo'lsak, o'sha har bir muzeylarimizda AR VR texnologiyalar orqali o'sha turizmni sun'iy rivojlantirish, ya'ni o'sha AR bir moslama orqali o'sha yerda nima bo'lgan, qanday bo'lgan, qachon qurilgan va hokazolarni o'rganish mumkin bo'ladi. Sizga aytsam, misol uchun hozir
Hindistonda o'tirib, O'zbekistonda misol uchun Amir Temur muzeyini ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Sodda qilib aytganda. Qarab, nima bo'lgan, nima qo'ygan, kerak bo'lsa ushab ko'rib. Tushunarli, juda ham ajoyib mavzu bo'ldi menimcha. Nafaqat tomoshabinlar, albatta biz ham o'zimiz uchun yangi ma'lumotlarni oldik. Albatta, ertalabdan yo'q demasdan bugun ko'rsatuvimizga ishtirok etish uchun hozirga berganingiz uchun rahmat. Marhamat, Renesans telekanali va Issiq nonning istarasi issiq muxlislariga kun tilaklaringiz. Agar ruxsat bersangizlar, birinchi tilagim mana innovatsiyada asosiy etganimizdek bu pulga aylantirish, yangi ishchi o'rinlar, nostandart fikrlashni boshlaylik bizani yoshlar. Qobig'imizdan chiqishimiz kerak. Shu qobig'imizdan chiqib, nostandart fikrlash bo'ladigan bo'lsa, qo'rqish kerak emas. Misol uchun juda katta dunyodagi bo'lgan yangi ishlanmalar, butun dunyoda bo'lgan yangi kashfiyotlar, yangi ishlanmalar har doim qo'rqmaslikdan va nostandart fikrlashdan tug'iladi. Shu iltimos qilaman, nostandart fikrlashni amalga oshiraylik, qo'rqmaylik. Misol uchun sizni g'oyangiz bu sizni bolachangiz hozirgi kunda. Shu bolachani rivojlantirib, katta qilib, oyoqqa turg'izib, ertaga butun dunyoga yarataylik. Bu uchun birinchidan hukumatimiz tomonidan yaratilgan juda katta bir imkoniyatlar mavjud. Ikkinchidan innovatsion rivojlanish vazirligiga kelib fikringizni bildirib, kerak bo'lsa tijoratlashtirib, transfer qilib va startupga aylantiraylik. Rahmat. Aynan shu g'oyani hamkasbim aytganidek chaqaloqingizni ko'rsatishdan qo'rqmang. Unga yoki ko'z tegib qolmaydi, yoki g'oyani kimdir o'g'irlay olmaydi. Bu inson o'sha fikrini aytayotganda feedbackni to'g'ri qabul qila olib, uni ustida ishlab topshirish kerak va ishlash kerak bo'ladi. G'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiyning satrlari yodimizga tushib ketdi. Bilmaganini so'rab o'rgangan olim, orlanib so'ramagan o'ziga zolim. To'g'rimi Nigoraxon? To'g'ri. Mehmonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.